Oltindan-da qimmat bo'lgan moddalar yashiringan katalizatorga befarq bo'lsangiz, ulardan ajal qolish xavfi mavjud. Siz bilgan o'sha katalizatorlar platina guruhiga mansub bo'lib, oltindan qimmat hisoblangan platina, palladiy va rodiylardan tashkil topgan. Nega bunaqa qimmat metallar ishlatiladi? Uning o'rniga arzon metallar yo'qmidi deyish mumkin. Cheklangan bo'lishiga qaramay, bu metallar haligacha eng yaxshi yechimligicha qolmoqda. Sababi bu metallar vixlib gazlarning ekstremal temperaturalariga qaramasdan o'zining katalizatorlik xususiyatini yo'qotmaydi. Ular faqatgina reaksiyani tezlashtiradi, lekin o'zidagi hech qanday resursni ishlatmaydi. Dvigatel hajmi va emissiya talablariga qarab bu moddalar og'irligi o'zgarib boradi. Yengil mashinada o'rtacha 1-2 gram platina, 2 dan 7 gramgacha palladiy va 0.1 dan 0.3 gramgacha rodiy ishlatiladi. O'rtacha raqamlarni hisoblaganda katalizator $200 atrofida bo'ladi, lekin hajmi kichik dvigatellar katalizatori narxi bundan kam bo'ladi. Agarda siz mashinani ikkinchi qo'l sotib olmoqchi bo'lsangiz, aynan konverter ichida katalizatorlar borligiga va u bo'sh bo'lmasiga ishonch hosil qiling. Katalizatori yo'q mashinani aniqlash yo'llari qiziq bo'lsa, kommentda plyus qoldiring.